Ana yine zor zor atlar kep şey yaptı. Ana. Yaş toylar. Mayda mayda toyçalar kep şey yaptı. Bazar çakkamıza bugün satılıp gitti da kalası. Assalamu alaikum. Lalıdın Uz YouTube kanalına. Köp karşılar ve atışınavan dakilerimiz. Bana bugün Xudo xolosa 4-cü iyul. Haftaning mana dushanba kuni yangi oyda, yangi kunida sizlar bilan video tayyorlab turganimizdan bog'oyatda xursandmiz. Do'stlar, mana birinchi videomiz boshlanishdan sizlarga ko'pkariga bob solimiga sotib olinayotgan yaxshi zo'r toychalardan narxnoma tayyorlaymiz. Ko'rmasdan turib, har doimgidek eslatib o'tamiz, bitta-bitta like bosib, kanalga podpisasi bo'lmagan bo'lsangiz, podpisasi qilib qo'yib, otlarni narxnomasi bilan tanishishingiz mumkin. Telefon raqamlari bilan olib beramiz. Qani unda bismillahir rahmanir rahim narxlar bilan boshladik. Birinchi-ketin aytib o'tib ketamiz. Do'stlar, bu toylarimiz narxi 3 million so'mdan narxlanyapti ekan. Optim narxlarda. Mana yaxshi zo'r toychalarimiz kelib tushgan. Agar ot qidirib yurganlar bo'lsa, toychalar qidirib yurgan bo'lsa, ko'pkariga, solimlarga sotib olamiz deganlar bo'lsa, mana shu sho'ro ot bozoriga kelsalaringiz, bemalol Şehirden yaxshi toychalar tanlab olib ketsangiz bo'ladi. Keyin yana bitta narsani eslatib o'taman do'stlar. Telegram gruppalarda juda ko'p akalarimiz, do'stlarimiz Sho'rot bozori lokatsiyasini so'raydi. Meni o'zimga Telegramdan yoki WhatsAppdan telefon qilsalaringiz, men sizlarga Sho'rot bozorida lokatsiyasini tashab beraman. Bemalol aloqaga chiqaveringiz. Aka, endi bu toychalar narxlarini aytib o'tayapmiz mana. 3 milliondan beraman deyapsiz, to'g'rimi? Telefon raqamini bering. 93. 93-lik. 577. 577. 1300. 1300. Bu akalarimiz o'zlari Samarqanddan, Kattaqo'rg'ondan shu mana shu yerda savdo qila. Telefon qilsalaringiz, uylaringizga ham dastavka qilib yetkazib beradi. Mana yosh toylardan sizlarga ko'rsatdik. Qani unda yana toylar narxini bilib-bilib, otlarimizning narxlarini bilib o'tib ketamiz. Hozircha bunday zo'r katta otlarimiz tushmagan, bozorga kelsa video qilishga harakat qilaman. Mana qadrdon obunachilarimiz, yana yaxshi zo'r toylarimiz ketishibdi. Bu toyimiz 5 yashar ekan, narxiga kelsak 35 million so'mga narxlanyapti ekan hozir danlama men. Ko'rinishlari ham mana yaxshi toylarimiz. Mana ko'rinishi ham yaxshi toycha ekan mana. O'zi bir qaragandan bilinadi toylarimiz ham, ko'plar tushunadi. 35 million so'mdan 1 milliondan o'tib bersa kerak, o'tib beramiz dedi egalari. Lekin telefon raqam bermayapti akalar. Mana hozir shu ko'rsatib o'tib ketyapman. Endi nomer bermasa ham sizlarga ko'rsin deb. Qiziqganlar bo'lsa, bemalol Sho'rot bozoriga kelsalaringiz, mana shunaqa yaxshi toylar olasiz bular. Yoshi 5 yashar. Mana tayoqchalari ham yaxshi. Endi ko'pkariga bo'ladigan yaxshi toylarda bular sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. Mana yana zo'r toychalar tushibdi. Rangi olay ekan. Hozir narxini ham bilib o'tamiz buni. 2 yosh ekan, yoshi. Narxi. Mana akalar, mana yana zo'r ikkita qora toychalar. Ikkalasi ham bittasi urg'ochi ekan, biya. Ikkinchisi erkak ekan. Aka, bu narx qancha bo'lyapti? 35. Yosh necha yoshar? 2 yosharlik toylarimiz mana. Bittasi biya, bittasi erkak. Zot qanaqa bular? Qorabayir. Agar oluvchilar bo'lsa, qiziqib ko'rasizlar. Ko'rinishlari mana. Telefon nomer qaysi? Ya, aytib o'tib ketavering. Aha. Nechi? 577-1300. O'sha nomerlarga telefon qilasizlar akalar, mana. Yaxshi nomerlar aytib o'tyapti sizlarga. Bo'laydigan toychalar ekan mana. Bittasi biya, bittasi erkak. Ma'qul bo'lsa telefon qilasizlar. Endi bo'lasi qancha? Qanchadan dedingiz? 35 milliondan. 35 milliondan mana. Mana yana yaxshi toychalar.
Aka bu qancha bo'layapti bular? Boylayotganlaringiz. Yemchilikmi, yemchilik? Yemchak akamizmi? Siz ham bilsangiz aytavering aka. Yemchak ko'p bo'layapti aka buni. Narx qancha? Yemchak keladi, yemchak ham. Mana poning otchalar keldi mana bozorga, bozorga. Poni otchalar. Hozir narxini bilib o'tamiz buni ham. Hozir baylaversin joyiga. Mana yana yaxshi-yaxshi zo'r-zo'r otlar kelyapti. Narx qancha bo'ladi aka buni? Zo'r baytalagan mana. Hozir narxini bilamiz. Mana ponini oldiga keldik. 30 million so'm, ya'ni 3 million so'm, 3000 dollarga narxlayapti mana. Nechta tuqqan bu? Birinchi tug'ishimi? Bolasi birinchi tug'ishi ekan mana. Poni otchi. Telefon nomeringiz bormi? Qiziquvchilar bo'lsa telefon qilib ko'ray. Bolasi erkak toycha mana. Poni otchi. 3000 dollarga narxlanadi. Valochilar bo'lsa telefon raqamini beraman, telefon qilib so'raysiz. 90lik 488 50 07 nomerlarga telefon qilib so'ray ekansizlar. Mana yana zo'r katta otlar keldi. Chetida aylanib yurgan ekan, ko'pkariga borganda. Adas kelsa aytar ekan narxini. Yosh necha yosh? 7 yaşar ha? 7 yaşar bana. Toshkentda otlari ekan mana. Ko'pkariga op chopsa bo'lar. Yoshini aytdi 7 yaşar deb. Qiziqib ko'rayotganlar bo'lsa telefon qilib. Qanday bo'lyapti aka bugun bozor? Bozor qanday bo'ladi? Bozor zo'r ot kelib tushdi. Olayotganlar bo'lsa telefon raqamini olib beramiz. Zot qanaqa buni? Arlovsk, ha? Arlovsk ekan mana, ko'rinishidan ham bog'liq. Bo'ylari qancha bu? 1.75. 1.75 ekan mana. Ko'rinishi ham baqvat mana.